Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Mana bugun biz siz bilan lingva kulturologiya fani doirasida navbatdagi ma'ruzamiz lingva madaniy birliklar tahlili bo'yicha qisqacha video taqdimotini hukmingizga havola etmoqdamiz. Ushbu ma'ruzamiz 3 ta reja asosida shakllantirilgan. Birinchi tilshunoslik va belgilar tizimi, ikkinchi qadimgi Yunon mutafakkirlari va tilshunoslik, uchinchi til bilan turli belgilar tizimlarining umumiyligi va farqlari. Tilshunoslik tilni insonlar orasidagi muloqot va fikr bildirishning asosiy vositasi bo'lib xizmat qiladigan belgilar tizimi sifatida o'rganadi. Lekin insonlar boshqa vositalar yordamida ham o'z fikrlarini aytishlari va boshqalarga yetkazishlari mumkin. Musiqa, rassomchilik, imo-ishora, chizma, formula, mimika yoki tovush orqali yorug'lik yordamida signallar yuborish mumkin. Barcha aytib o'tilgan vositalar bir-birlariga tobe qismlardan iborat, aniq bir qoidalar yordamida tuziladi. Algebrik belgilar tizimi, sonlar tizimi, transportda signallar tizimi, kodlar tizimi shular jumlasidandir. Morze alifbosi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Chet el tilshunoslari belgilar ostida turli xil ma'lumotni uzatish vositasini tushunishadi. Bu fan semiotika deb ham nom olgan. Bu tushuncha birinchi marta Shvetsariyalik olim Ferdinand de Saussure tomonidan fanga kiritilgan. Qadimgi Yunon mutafakkirlaridan Platon, Aristotel kabilar ham belgilarning ahamiyati haqida alohida to'xtab o'tganlar. Belgilarning tafakkur va aloqa jarayonidagi muhim ahamiyatini 9-11 asr sharq mutafakkirlari Abu Ali ibn Sino, Fahriddin Rozi, Farobi, Abu Rayhon Beruniy, Nasriddin Tusi va boshqalar ham ta'kidlab o'tganlar. Jumladan Ibn Sino va uning maktabi vakillari Fahriddin Rozi bilan Nasriddin Tusi til va mantiq haqidagi ma'lumotlarda so'zlarni fikrning belgisi deb aytganlar. Shu ma'noda so'zlarning 3 tipga bo'linishi haqidagi Nasriddin Tusi fikrlari alohida diqqatga sazovordir. Masalan, uning biror ma'noni anglatuvchi belgilar, tarkib hajmi ma'nosini anglatuvchi belgilar va zaruriyat ma'noni anglatuvchi belgilarga bo'linishi mumkinligi haqidagi fikrlari hozir ham ma'lum ilmiy ahamiyatga ega. Lisoniy ma'lumotga nisbatan o'zining obrazligi bilan predmet tasviri ma'no jihatdan soddaroqdir. Predmet tasviri shartli bo'lishi mumkin. San'at tilidan farqli ravishda ular his-tuyg'u, emotsiyalar bilan emas, balki ong bilan apellyatsiya qiladilar. Aniq tushunchalar orqali beriladilar. Ma'lumotlar qisqaligi bilan ajralib turadi. Formulalar bir vaqtning o'zida imkon boricha lo'nda qilib hosil bo'lish va natijasini ko'rsatadi. Belgilarsiz aniq fanlar rivojlanmagan bo'lardi. Ko'z oldingizga keltirib ko'ringchi, matematik sonlar tizimsiz qanday ko'rinishda bo'lardi? O'zining abstraktligi va maxsusligiga qarab bu tizimlar u yoki bu sohaga ishlatiladi. Belgilar tizimlari ham o'zgarishlarga duchor bo'ladi. Ular mukammallashtirilgan bo'lishi, bir belgi ikkinchisi bilan almashtirilishi mumkin. Rim raqami tizimi arab sonlari bilan almashtirilgan, yangi belgi 0 yaratilgan. Aslida hamma belgilar tizimining asosi tovushlar orqali yaratilgan tildir. Belgilar ma'nosi til yordamida va tovushlar orqali yaratilgan tilga tarjima qilinadi. Tovush orqali yaratilgan tilga tarjima qilgan holda biz transport signal ma'nosini bilamiz. Matematik nazariyani yaratish uchun matematik belgilardan foydalanish qoidalariga amal qilish zarur. Ularni esa so'zsiz aniqlash mumkin emas. Matematik belgilar lo'nda va ravshan, chunki matematika fani 2,5 ming yillik natijalardan iboratdir. Masalan, mulohaza qilish, baholash, umumiy xulosa chiqarishlarni tilsiz amalga oshirib bo'lmaydi. Ular so'zlardan tashkil topgan va so'zlar orqali tushuniladi. Fanda tovush orqali yetkaziladigan tildan oldin imo-ishoralar tili mavjud bo'lgan degan mulohazalar ham bor. Ibtidoiy odamlarni sukut saqlashlarini ko'z oldimizga keltirishimiz qiyin. Ularning imo-ishoralari tovush belgilari bilan yo'ldosh bo'lgan. Tovush belgilar maymunlar hayotida mimikaga nisbatan katta ahamiyatga ega. Ular g'ayri-ixtiyoriy xarakterga ega bo'lib, nasldan naslga o'tadi. Inson nutqi esa predmetlarning nomini ifoda qiladigan va fikrni yetkazadigan vositadir. Haftadan imo-ishoralar ibtidoiy odamlarning muloqotida katta ahamiyatga ega bo'lgan. Insoniyatning azaliy orzularidan biri boshqa sayyoralarda mavjud bo'lishi mumkin
bo'lgan gumanoidlar bilan aloqa qilish muammosi ham bevosita semiotika muammosiga borib taqaladi. Gollandiyalik olim Hans Freudenthal ushbu maqsad yo'lida linkus yoki lingva kosmikani yaratdi. Kosmik signallar ikkilamchi sistema yordamida koinotga tarqatiladi. Freudenthal xuddi shu yo'l bilan yerda inson borligi haqida, uning xulq-atvori, hayot haqidagi xabarni bizning uzoqdagi og'aynilarimizga uzatmoqchi bo'ladi. Ma'lumki, olamda 7000 ga yaqin til bor. Lekin insonlar uchun umumiy tomonlar ko'p. Ular tili, irqi, millati jihatdan farq qilsalar-da, biologik, fiziologik tomondan umumiylikka ega. Masalan, insonning artikular apparati, bosh miyasining fikrlash markazlari bir xil. Lekin tashqi omillar sababli til, irq va milliy urf-odatlar bilan bir-biridan farq qiladilar. Axir daraxt so'zi bilan toshni emas, albatta konkret daraxtni ifodalaymiz. O'zbek tilidagi daraxt so'zi ruscha derevo, inglizcha tree, nemischa baum so'zlari bilan atalsa-da, ular pirovarda baribir daraxtni ifodalaydi. Demak, insoniyat uchun ummiy til, ya'ni aloqa vositasini yaratish mumkin. Bu til so'zlari matematik, fizik, kimik simvollar kabi rus va ispan, o'zbek va hind uchun birdek tushunarli bo'lishi kerak. Semiotika fanining boshqa fanlar kabi o'zining mustaqil o'rniga ega bo'lishi uchun turli sohada ijod qiluvchi olimlar, fiziklar, matematiklar, psixologlar, kibernetiklar, mantiqchilar, tilshunoslar, faylasuflar boshqalar birgalikda ish olib borishlari zarur. Mana shu qisqacha video taqdimotimiz uchun quyidagi adabiyotlarga murojaat qilingan. Agar mana shu bugungi aytilgan fikrlar bo'yicha tushunmovchiliklar bo'lsa, bemalol modul orqali murojaat qilishingiz mumkin va barcha muammolarni birgalikda hal qilishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.